بسم الله الرحمن الرحيم مبدأ القراءات 2 كتاب 56 درس الببغاء تتقش لغات لار بلان تانشب أولامس عريض كين حكاية حكاية قلمق كثيف قلن سرب تدى كرز ألچا نقر qushning cho'qilashi ma'qufun bukilmoq lubbun mag'iz mafsilun bug'um ruqiyun yuqori ko'tarilmoq istihmamun hammom qilmoq tabarrudun sovuq suvda cho'milmoq jusumun tiz cho'kib o'tirmoq tasfiqun chapak chalmoq hububun shamol ismoq qoylulatun tushda ozgina uxlamoq baytutatun kechani o'tkizmoq izdihamun izdihom mabitun tunni o'tkazadigan joy lihaun daraxt po'stlog'i albabg'o'u طائر على قدر الحمامة تتقش كبتر مقدار داق قش له لسان عريض وقوة على حكاية الأسوات أني كين تلا طوش لارن حكاية قلشك قوة بار فالأليف منه يحفظ كلام الناس ويعيده إذا سمعه مرة بعد مرة تتقشتن قلقه أرغتلغانه أدملارنه جابلارنه يدلب أولاده أجار بر مرتا دنكيين ينا بر مرتا أنه إشتسى أنه قيتراده يعني تكرار ليده وهو يختلف في اللون او رنگدا هر خل بولاد فقد يكون اخضر او اصفر او ابيض در حقيقت اونو كوك سرغ اق بولاد ويكثر في الغابات البلدان الحاره كالهند وإفريقية وأمريكية الجنوبية و السق الكلارنين أرمان لاردا كوبولادا هندستان أفريكا جنوبي أمريكا كابا وأحب الغابات إليه ما كان منها كثيف الشجر أخضر الورق ورمانلارنين إن سيبم ليس تتقشك برقلار يشل بولب درختلار قلن بولغاندر فتجتمع على أغصان الأشجار أسرابا كثيرة العدد فتصيح وتسويت أصواتا مختلطة فيسمع لها ضجيج شديد أولار درخت شخلار أستجا تودا بولب كوبسانلي بولب يغلادلار سيرشاد خارخل توشلار بلان قشقرشاد shunda qattiq shovqin eshitiladi. Wa huwa ya'ishu ala athmaril ashjari. U daraxt mevalari hisobiga yashaydi. Wal karazul bariyyu yaladhu lahu akthara min sa'iril asmari la siyama bizruhu. Yovvoyi olcha uning uchun mazzali bo'ladi boshqa
mevalardan ko'ra, ayniqsa uning doni. فَإِنَّهُ يَضْرِبُهُ بِمِنْقَارِهِ فَيَنْقُرُهُ وَيَسْتَخْرِجُ لُبَّهُ فِي الْحَالِ. Chunki u tumshug'i bilan uni uradi va cho'qiydi va o'sha onda uning mag'zini chiqarib oladi. وَمِنْقَارُ الْبَبْغَاءِ قَوِيٌّ حَادٌّ قِسْمُهُ الْأَسْفَلُ قَصِيرٌ وَالْأَعْلَى طَوِيلٌ مَعْقُوفٌ عَلَى الْأَسْفَلِ. To'tiqushning tumshug'i kuchli, o'tkir, pastki tarafi kalta, yuqori tarafi uzun, pastga qarab egilgan. وَأَمَّا رِجْلُهُ فَهِيَ مُفَصَّلَةٌ إِلَى الْأَصَابِعَ. Ammo uning oyog'i barmoqlarigacha bug'umlangan. لِلْأَصَابِعِ مَفَاصِلُ لَيِّنَةٌ فَيَطْوِيهَا كَيْفَ يَشَاءُ كَمَا يَطْوِي الْإِنْسَانُ أَصَابِعَ يَدَيْهِ. Uning barmoqlarini bug'umlari yumshoq bo'lib, uni inson ikki qo'lini barmoqlarini qanday yopsa, xuddi shunday yopadi xohlaganidek. Qanday xohlasa. Va biha yasta'inu ala su'udi ila al-ashjari. Ana shu barmoqlari bilan daraxtlarga ko'tarilishga yordam oladi. فَيَتَعَلَّقُ بِمِنْقَارِهِ فِي غُسْنٍ. Shohga tumshug'i bilan osilib oladi. وَيُمْسِكُ بِرِجْلِهِ آخَر. Boshqa oyog'i bilan mahkam ushlab oladi. ثُمَّ يَجْزِبُ نَفْسَهُ إِلَى فَوْقُ. Undan keyin o'zini yuqoriga qarab tortadi. وَلَا يَزَالُ يَرْقَى هَكَذَا حَتَّى يَسِلَ إِلَى رَأْسِ الشَّجَرَةِ. Ko'tarilishda xuddi shunday davom etadi, hatto daraxtni tepasiga yetadi. Wal babg'o'u yuhibbul istihmama kathiran. To'tiqush cho'milishni ko'p yaxshi ko'radi. Fala tazalul babg'awatu tatiru fi talabil ma'i min ghabatin ila ghabatin hatta taqa'a ala ghadirin aw nahrin fihi ma'un safin fatanzilu tatabarradu fihi zamanan. To'tiqushlar suv talabida bir o'rmondan boshqasiga uchishda davom etadi, hatto ko'l bo'yida yoki daryo bo'yida qo'nadi, unda toza suv bo'lsa. Shunda ular joylashadi va u yerda bir muddat cho'milishadi. Ya'ni sovuq suvda cho'milishadi. Summa tas'adu va tajsumu jami'uha fi ash-shamsi tusaffifu rishaha biminqariha ila an tanshafa. So'ngra ko'tariladilar va hammalari quyoshda tiz cho'kib o'tiradilar. Patlarini tumshuqlari bilan tartibga keltiradilar toki qurigunlaricha. Va inda zuhri inda shtaddil harri taqsudul babg'awatu makanan zalilan min al-ghabati la tusibuhu ash-shamsu. Peshin paytida issiq qattiqlashgan paytda to'tiqushlar soya joyini qasd qiladilar. O'rmondan quyosh yetmaydigan joyini. فتنام فيه على الأغصان نوما خفيفا.
u yerda shoxlarni ustida yengil uxlaydilar. Va indal asri aw ba'dahu qalilan tahubbu min qaylulatiha va tarji'u ila siyahi va tantashiru fi talabil quti thumma ta'udu ila al istihmami. Asr paytida yoki undan ozgina keyin uyqularidan uyg'onadilar va sayrashga qaytadilar va oziqa talabida tarqaladilar. So'ngra yana cho'milishga qaytadilar. Va inda g'urubi tabitu fi jawfi shajaratin va tazdahimu hatta yadiqa biha al-mabitu. Quyosh botgan paytda daraxt kovagida tunni o'tkazadilar va izdihom bo'ladi, hatto kechani o'tkazish torlik qilib qoladi. Ya'ni joy. Wal muta'akhkhiru minha yata'allaqu biminqarihi wa makhalibihi bilihai shajarati hawla al-mabiti tul al-layl. To'tiqushlardan kech qolgani tumshug'i va barmoqlari bilan osilib oladi daraxtning po'stlog'iga, tun bo'yi kechani o'tkazadigan joyni atrofida, ya'ni sig'maganlari shuni atrofida shu holatda turishar ekan.